Yo, yana bu erkmetda kraskasi bormi buni, xo'ja aka? Shu tomonda bor deyapti. U tomonda bor deyapti. Ya o'sha ko'rinib turibdi, bizda ochki sraz bildiradida. U tomonda, bu tomonda bor deyapti. Yo, uni oldi kirelizda ham bor. Qaysi joyda yo'q demadingiz? Bu tomon debdilar. Keyin oldichasida debdilar. Qaysida yo'q? Ana bak nima deydi? Kapot sal. Bo'ldi, nechi pul? Xo'ja aka, bunga naqd pul beraymi? Yo'q, agar bo'lsa bilib ko'raylik. Narxga to'g'ri kelgan bo'lmasa variant qilib turib. Ha, qarorchi bir ikki joyga variant ham nima qila olaman. Ha, xullas balandroq sotishimiz kerak, maqsad shu-da. Shunday sotishimiz kerak-da. Nima qilsa qanday bo'lsa qanday bo'ladi o'shasini aytmayman. Buni endi bular balandroqqa sotish uchun xo'ja aka, buni bir 5-6 oyga variantga berish kerak. 5-6 oyga bir 8 minglarga amallasa bo'lsa kerak. Yoki 8 mingdan yuqoriga aniq sotib bo'lmaydi. O'ylab ko'rasizlar, endi agar ma'qul kelsa, meni qo'limdan kelayotgani shu 8 minglarga aniq qilib beraman, undan ziyodiga. Unda ham boshidan qanchalar qilib berish mumkin? Boshidan biz pulni ham beraveramiz. Bersa beradi, bermasa pulni ham beraveraman. Biz katim holat, a'lo holatda bo'lsa, men endi o'zim tekshiruvlarimiz bor, endi o'zimiz tekshirib, undaqa yaxshi klient bo'lsa, pulni ham beraveraman. Oldindan 2 mingdan berish mumkin, 3 mingdan berish mumkin, 1000 ham berish mumkin.